Hi, BBC News. This is Priyanka. Salam, BBC News. Bunyan, Priyanka. Bu men cho'chib yondashgan, samimiy yondashgan narsa bo'ldi. Bu men uchun shifobaxsh xususiyatga ega ish bo'ldi. Mening hayot tarzim qiladigan ishim ko'pligidan aqldan o'zadigan darajada band edi. So'ng birdan 6 oy uyda qamalib qoldim. Bu meni chuqur mushohadaga undadi. Men nimani qanday ohangda yozmoqchi ekanim haqida o'ylay boshladim. Ishonmasliklari mumkin, ammo men o'ziga buyurilgan ishni bajaradigan oddiy qizman. Omma ko'zi oldida bo'lish oson ish emas, ayniqsa ijrochi aktrisa bo'lish. Ayniqsa ishi ikkiga bo'linishdan iborat inson uchun. Sen bir vaqtning o'zida ham o'zing va ayni vaqtda ijro etayotgan rolingdagi odam bo'lishing kerak. 20 yillik tajribadan keyin men bu ishni o'zlashtirdim. Lekin bu har doim ham oson bo'lavermaydi. Happy to be here still. To'g'risini aytsam, men bu yerdaligimdan xursandman. Qolgani har doim odamning ishini boshdan oshiradigan ko'rinadi. I mean, a friendship is crucial. Do'stlik hal qiluvchi ahamiyatga ega. Vaqtni doim birga o'tkazish. Bu narsani yaxshi ko'rish muhim. That was the one thing that I really admired about my husband. Turmush o'rtog'imdagi bir narsa bilan juda faxrlanaman. U mening har bir yutug'im, har bir muvaffaqiyatimdan xursand bo'lib ketadi. Ilk tanishganimizdan oq. He's such an amazing cheerleader and u juda ajoyib muxlis. Bizning munosabatlarimiz boshlanoq tenglikka qurilgani meni xursand qiladi. Yoningda shunday ham fikr inson bo'lgani qanday yaxshi. To have found someone who thinks like that. Men noyabrdan beri shu yerdaman. Karantin boshlangandan beri hukumat bizga tasvirga olishga ruxsat bergani uchun shu yerdamiz. Men filmimni tugatdim. Endi teleshoumizni tasvirga olishni boshladik. Qiladigan ishim borish va qaytish. Bu Londonga o'xshamaydi. Odatda Londonda har tun qandaydir tadbir, qandaydir shou bo'ladi. Har xil odamlarni ko'rasan, turli taomlarni tanovul etasan. Bu gal faqat men va ovqat yetkazib beruvchi shirkat birga bo'ldik, xolos.